Assalomu alaykum. Matnga oid bo'lgan darslarimiz pachti tugadi. Bugun amaliyot kunimiz. Chap tarafta sizlar hozir kodlarni ko'rib turibsizlar. O'ng tarafta bo'sh, men spetsialni bo'sh qoldirdim. Chunki o'zi aslida ko'p kodlarni men ilgari ancha oldin 6-7 oy oldin yozib qo'yganman. Birovlar chap tarafta tursin, o'ng tarafta yana qaytadan yozaman. Aslida ba'zi bir kodlar emas, umuman ba'zi bir narsalar lichniy narsa bo'lganligi uchun, misol uchun ichida so'kinish bo'lishligi mumkin yoki g'alati gaplar bo'lishligi mumkin. Buni spetsialni o'zim uchun yozganman, lekin sizlarga hozir ko'rsatyapman xolos. Bitta hozir unaqa bo'lmasligi mumkin, lekin ba'zida chiqib qoladi aralash bo'lib. Hop, amaliyot qilishni boshlaymiz unda. Chap tarafda ko'rib turgan kodlar ham pastda o'tib bo'lganmiz ko'pini. O'tmagan narsalarimizdan, daskanlarni o'tmagan narsalarimizdan sikllar bor. Loop to bilan H2 metodlari, ikkita metod turibdi. Va oxirroqda delete chiziqcha add turibdi. Biz delete o'tdik, lekin addni o'tganimiz yo'q edi. Hozir men aytdim, o'tamiz. Birinchi qiladigan ishimiz o'zimizga bitta nima ochamiz? Array, ya'ni massiv ochamiz. Massivni ichini to'ldiramiz nimaga? Biror bir ismga. Bahodir, Usmon, Akbar. Yozaylik oxirgisini Ulug'bek. Misol uchun bizda hozir 4 ta ism bo'ldi. Buni ichida nechta argument borligini bilmoqchi bo'lsangiz, bilasizlar o'zingiz ism size qilamiz, bizga chiqarib beradi. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz loop do cycle ni ochamiz. E'tibor beringlar, argument, ya'ni argument deyman. Massiv loop ichida emas, tashqarisida. Raqam degan o'zgaruvchi ochdim, uni 0 ga tenglashtirdim. Ya'ni menga nima kerak bo'ladi? Biz bundan oldingi amaliyotimizda eslingizda bo'lsa, H2 eng past edi. Hozir buni ichida ketyapti. Hop. Ikki name emas, ism qo'yaman. H2 klaviaturaga qo'ni kelmayapman bu klaviaturaga. Kichkina kompyuterda yozamanmi? Bu darsliklarda, ya'ni sizlarga tayyorlamoqchi bo'lgan darslarimni nima deb yozaman? Katta kompyuterda yozaman, klaviaturasi biroz farqli. Xo'p, nima qildim men hozir? Tushuntirib o'tayapman. Ismni n o'zgaruvchi qilib almashtirib qo'ydim. Endi ismni chaqirmoqchi bo'lsam, n harfi bilan chaqirishim mumkin. Xo'p, tepada bizni r'miz bor. Tenglashtiramiz. R ga plus 1. Buni aytib o'tib ketganman o'tgan darsda, bilasizlar, bir-bir anaqa qo'shib o'tib ketgani, ya'ni listda raqam qo'yib chiqardi yoniga, o'sha ishni bajaradi. Bunaqangi sinonimi o'zgaruvchi borligini ko'rsatgan edim. Tushamiz, puts matn ochamiz, matnning ichiga o'zgaruvchilarni tushiramiz. Mandar r harfi eski yozgan nimamda x edi. Hop, n harfini qo'ydik. Yopamiz. H2 ni yopyapman men. Loopni yopganim yo'q, eslingdan chiqmasin. Men uni o'zini yopyapman. Tushunalingmi? Davom ettiramiz. Print qaysi ismni ro'yxatdan chiqaray. Hop. Tushunali. Yozamiz. Bizda nima bor edi? Bitta yangi o'zgaruvchi ochamiz. Delete qo'yim, endi qilib qo'ydim. Gets to i. Savol tug'iladi, nimaga to i qo'ydik? To i bizda nimani bildirardi? Men boshida darslarda o'tganman. Integer. Chunki biz hozir o'zgaruvchi so'ragan paytda, ya'ni qaysi ismni ro'yxatdan chiqaray yoki o'chiray desek, to'g'riroq bo'ladi menimcha. Misol uchun, o'chiraymi, o'chiraymi, farqi yo'q.
biz bu yerda raqam kiritamiz xolos. Ya'ni raqamni o'zini yozamiz. Masalan, hozir to'tta tepadagi mana ismlar chiqqan paytda har birtasini yozyotmaymiz u Ulug'bek Akbar deb. Bizga vaqtimiz oladi. Shuning uchun bularga qo'yilgan maytdan raqam berib qo'yganmiz. Har birtasining yoniga raqam chiqadi. Hozir mana ular burrani raqamni R qilib qo'ydim. Bittagi nimalarga har birtasiga raqam qo'yib chiqadi. Bitta o'chirishni so'rgan paytda qaysi Bahodir 1 da turibdimi? Misol uchun 1 da kiritganimizda shu Bahodirning ismini o'chirib tashlaydi. Usmon 2 da turibdimi? Misol uchun 2 ni kiritsak, 2 ni 2 da turgan ismni o'chirib tashlaydi. Tushunarlimi? Bu mana shu yerdagi o'chirish uchundi. O'zi paretka bilan tushiryapman. Xo'p, bitta kiritishni kiritdik, bitta hali o'chirmaydi. Endi o'chirishda endi nima qilamiz? Nimani o'chirsin? Qaysini o'chirsin? N harfiga oid bo'lgan nimani o'chiradi? Delete. Add. Yozamiz T. T minus 1. E'tibor beringlar. Bitta mendan T ni oldim, aslida D qo'yishim kerak. Menda D qilinib oldim. O'chirishda nimani so'ragan paytda yoniga D ni ko'rsatib o'tdik deyapman. Mana uni. Mana undan bittasini ayirib tashla deyapman. Tushunarlimi? Pastga tushiramiz. End. Endi programmamiz tayyor, ishga tushirib ko'ramiz. Pastga tushiraman. Ruby. Menda test deb nomlanadi programmaning oti. Mana bizda o'sha nimalarga Bahodir, Usmon, Akbar, Ulug'bek chiqqan edi, yozib qo'ygan edik. Lekin bularga boshqa raqam qo'ymaganmiz. Mana e'tibor beringlar, raqamsiz edi bu. Argumentlarni raqam bilan chaqirishligini sababi yana qaytaraman, chunki bularda amaliyot ichidagini amaliyot qilganmiz. Raqam oldin bitta yasab oldik. O'zgaruvchi yasab oldik o'zimizga, uni 0 ga belgilab qo'ydik, 0 qilib qo'ydik, teng 0 ga bo'lsin. Bunda ishtima yo'q edi. Keyin bunga endi qo'shib ketishlik uchun to'g'ri qo'shalmaymiz. Misol uchun yoniga plus qo'yib turib, 1 ni qo'shsak, r 1 ga aylanib qoladi, xolosda misol. Misol qilib aytganda, buni avtomatik yurishligi uchun albatta each do dan foydalanishimiz kerak. Xo'p, tepadagi ism arrayini, ya'ni massivini oldikda, uni each do ga solib, n ga aylantirdik va n ni ichiga raqam qo'shib ketyapmiz, mana u raqamni r 0 ga teng edi. Endi har birta nima bo'lgan paytda bittadan qo'shib ketyapmiz. Xo'p, keyin buni natijasini mana chiqib turgan natija mana unga oid. Mana shunga oid. Eslingdan chiqmasin. Agar bu bo'lmasa, mana u narsa chiqmaydi. Mana r bor-ku. Mana chap tarafdagi raqamlar. Tushunarlimi? Mana nuqta turibdi-ku, mana nuqtalar. Tushunarlimi? Undan keyin kelgan ismlar mana ism bor-ku. Aslida mana shu n ga aylantirdik, mana n qo'yib qo'ydik. Bizda raqamlar kelyapti, keyin nuqta qo'yib qo'ydiganmiz, keyin undan keyin ismlarni chiqardiyapmiz. 1 2 3 4. Tushunarlimi? Bitta puts bilan kelganligi uchun har birtasi alohida bittadan qatorga tushadi. Yozib print yozadigan bo'lsam, uzunasiga chiqadi. Tushunarli? Xo'p, h do ishini bitirdik. Bitta n bilan yopdik buni. To'g'rimi? Keyin pastdan yozyapmiz print. Qaysi ismni ro'yxatdan o'chiray? Kursor hali ham migat qilyapti. Kiritishimni so'rayapti. Mana kiritish bo'limi bu. Faqat raqam kiritaman xolos. Agar so'z yozsam bir teng kelmaydi qilib turgan ishimizni. Chunki biz to i to integer, ya'ni integerga raqamli narsaga aylantir deyapmiz. Kiritilgan kirituvchi o'zgartirish nimasi? Uni raqamga aylantir. Faqat raqamni qabul qiladi xolos. To s bo'lsa matnni qabul qiladi so'zlar. Keyin n bizda n ko mana. Nadan o'chirgan kiritilgan bittadan raqamni bittadan o'chirishga ruxsat beradi. Keyin boshladik. Xo'p, menga Bahodirni o'chirishim kerak. 1 deb bosaman. Enter. Xato berdi. Nimaga xato berdi? Sabab. Topinglar. Har birta xatoni men yetib ko'rsatib qo'yadi, mana. N. Bitta deyapti. Nini hozir buni xatosini aniqlash uchun eski kodimga o'taman. Eski kodimni ishga tushirishim kerak. Ruby work raqamni kiritaman 1. Bahodir ketdi. Muxtor, Akmal, Muborak, Munisa qoldi.
3'te uçuramam, mübarek de mene. Ketti, uçtu. Bu eski kigen, uşa petti kigen nemem haliyem işle yaptı, yakşı. Xo'p, endi mana eski kodimga qaytamanda, xaton bitta nimani tozalab tashaylik, programmani o'chiramiz. Deb baroqqa chiqaylik, xatoni aniqlaylik. 1 minut. Ruby test. Bitta narsaga e'tibor beringlar, manetga kelganda kirit manet xato manetni ko'rsatyapti. Tushunarlimi? Xato manetni ko'rsatyapti. Betten tepasigacha bo'lgan narsada biror tasda ashibka yo'q. To'g'ri beryapsizlar? Biror bir narsada ashibka yo'q. Xato faqat manetda boshlanyapti. Tushunarlimi? Xo'p, endi xatoni topamiz. Xato qayta. E'tibor beringlar, bu taraf bilan bu tarafni solishtiramiz. Xato qayta. Puts R betlar to'g'ri. End bitta ham to'g'ri. Mana bundan ham tekshirib olsak bo'laveradi. So'zlar kirib turib enter bossak xato chiqadi. Yana bitta bosamiz. 2. Xato. Xo'p, xatoyimiz print tickets to I delete at. Xatoni men to'g'risi ko'rmayapman. Lekin nimaga xato berdi? Acaba ne mi hata veriyordu? Ha, geçer aslan. Tepedeki isimde doğrulaşım gerek. İsim kırgızışım gerek. Programdan aşkı çuramız. Üçüncüdeki Akbar'da uçuramız. Uçtu. İkincideki Usman'da uçuramız uçtu. Birincideki Bahadır'da uçuramız. Yani şimdi doğru buldu. Programımız işledi. Ben bunlarda uzun Allah kaçan 6-7 ay aldım yazıyorum ben. Hazır İslam'a geldiğim için yani hazır iş geçirdim. Özür sorayım ben. Kim bir tanesi gitti bu haberimiz? Ben de boşluk kaldırıyorum ben. Spit sende. Ben de cüda kopu al çıkıyordu. Yakını çıkıyordu. Demek ki şunu al açıp bir şey bulan. Ha, programımız işle yaptı. Kanaka işleşini kurduyum. Ben Ctrl-C'ni bas programımın etmeni yapıyordum. Yani bir matematikçi çürüp kurs açışım mümkün. Mesela üçün Tor'daki ölü beyde uçurmak istiyorsan Tor'da basamın, Enter'da basamın. Üçte kolada ikkini basamın. Burada basamın. Yukarı ahırı bana tügeldi. İşleme kalmadı spiskede. Biz spiskeye kuş doğurgendik ve spiskeden uçuruş doğurgendik. H2 taşkarıda, içkarıda yazışlardı bana kurduyum. H2'nu benimce, bana uylaşım boyunca, o şepette lobdo bulan H2'nu utkanımdı. Biroz tushunarsiz bo'ldi deb hozirgacha kallamda shubha bor odamlarga tushunarsiz bo'ldi shikli deb o'ylayapman. Lobduni bilan H2ni. Buni alohida bitta kichkina qilib o'tsam bo'lar ekan. Lobduni ham, nimani ham. Buni ham o'tamiz, xudo xolasa. Yana bundan keyin yana bitta amaliyot dars qilamiz. Balkim bitta yoki yana bitta amaliyot dars qilishga harakat qilaman. Shtob tushunarliroq bo'lishligi uchun. Bugungi darsimiz shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.